Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan yana o'zining siz kutgan eng kerakli tarixiy sirlarga boy ma'lumotlaringizla siz sevgan ardog'ingizdagi kanal Turfa olam. Hozirgi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzudan bilganingizdek Aleksandr Makedonskiyning oltin dubulg'asi tarixiga oid bo'lgan siz hali eshitgan va eshitmagan kerakli tarixiy ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Tarixdan bizga ma'lumki, Aleksandr Makedonskiyni qadimgi Sharq tarixchi olimlari o'z asarlarida Shohli Iskandar nomi bilan qayd qilishgan. Bunga ham o'z navbatida yetarlicha sabab bo'lgan. Qadimgi Rimlik tarixchi Tit Livy o'zining antik davr tarixiga oid bo'lgan shaharga asos solinish tarixi asarida yozishiga ko'ra, Aleksandr Makedonskiyga Shohli Iskandar nomi faqat va faqat uning ikkita shohli oltindan yasalgan dubulg'asi sababli berilgan. Tit Livyning qayd qilishiga qaraganda, Aleksandr Makedonskiydan oldin shohli dubulg'aga e'tibor bering. Qadimgi Gretsiyaning Epir viloyati shohi Pir, undan keyin esa Makedoniya shohi Filip 5-chi ega bo'lgan. Makedonskiy esa shohli dubulg'a kiyishni ulardan o'rgangan. Keyinchalik uning sof oltindan yasalgan shohli dubulg'asi juda katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan. Plutarxning yozishiga ko'ra, qadimgi Misr aholisi Eron Ahamoniylari zulmidan juda qiynalayotgan bir paytda o'zlari uchun Aleksandr Makedonskiyni ozodlik farishtasi deb hisoblashgan. Bunday olib qaraganda shunday ham bo'lgan. Aleksandr Adoro 3-chini yer bilan yakson qilgandan so'ng Misrga hukmron bo'ladi. Shuningdek, Misr ahlini Eron Ahamoniylari zulmidan ham ozod etadi. Misr Aleksandr Makedonskiy qo'l ostida bo'lgan yillarda u yerda ko'plab yangi shaharlar barpo qilinadi. Ularning ichida Marvarida esa bu so'zsiz Aleksandriya shahri edi. Plutarx yozib qoldirgan ma'lumotlarga qaraganda, Aleksandr Makedonskiy Misrga boshida oltindan yasalgan shohli dubulg'asi bilan shon-sharaflar va olqishlar ostida kirib boradi. Shundan so'ng Misr aholisi Aleksandrni shu joyga e'tibor bering. Aynan shohli dubulg'asi sababli ma'bud Amonning o'g'li deb e'lon qiladi. Ma'bud Amonning eng sevimli jonivori esa bu ikkita uzun shohli qo'chqor hisoblangan. Misrdan keyin hatto Aleksandr Makedonskiyning o'zi ham boshidagi oltindan yasalgan dubulg'asini qandaydir kuchga ega deya o'ylay boshlagan. Tarixchi Boris Derevenskiy o'zining qadimgi Gretsiya asarida yozishiga qaraganda, Aleksandr Makedonskiy Misrni bosib olgandan so'ng shohli dubulg'asiga alohida e'tibor bera boshlagan va uni o'z xalqini yovuz kuchlardan asraydi deb o'ylab, ona vatanini Makedoniyada qoldirgan. Oltindan yasalgan Aleksandr Makedonskiyning shohli dubulg'asi izini tarixdan yo'qolish ham aynan o'sha uning Makedoniyada saqlanishi sababli sodir bo'lgan. Endi har doimgidek yana faktlarga yuzlanamiz. Tarixchi Anatoliy Tamilin qalamiga mansub Sarkardalar va bosqinchilar asarida qayd qilinishiga qaraganda, Aleksandr Makedonskiyning Hindistonga yurishi uni bosqinchilik faoliyat tarixidagi eng katta zarar ko'rgan yurish hisoblanadi. Eramizdan avvalgi 327-yilning yozida, aniqrog'i may oyida Hindikush dovoni tomon Makedonskiy yurish qilganda o'zining juda yirik yo'qotishga uchrashini kutmagan. Bunga ham sabab bor edi. Bu ham bo'lsa, uning qo'shindagi sodiq askarlarini o'z uyini qariyb 7 yil davomida ko'rmagani edi. Shu boisdan Aleksandr Makedonskiy Hindikush dovoni uchun bo'lgan jang paytida qo'shiniga qandaydir ilohiy kuch beradi degan fikrda. Shu joyga diqqat qilamiz. Makedoniyadan afsonali tarixga ega bo'lgan shohli dubulg'asini olib kelish uchun askarlarni jo'natadi. Hammasi ana shundan boshlanadi. Aniqrog'i, shohli dubulg'a izining tarixdan yo'qolishi shu voqeadan boshlanadi. Makedonskiy hayotini o'rgangan olim Vatslav Mikhalskiyning yozganlariga ishonadigan bo'lsak, Aleksandr Makedonskiyning oltindan yasalgan, qolaversa ular ilohiy qudratga ega deb hisoblagan shohli dubulg'asini askarlar, tushunadigan qilib aytganda kuryerlar, Shimoliy Kavkaz hududiga yetib kelganda yo'qotishadi. Aniqroq ular qaroqchilar hujumiga duch keladi. Keyin esa o'sha dubulg'ani olgan qaroqchilarning barchasi qo'lga olinib, qattiq qiynoqli so'roq qilinadi.
Biroq bu qonli tergov hech qanday natija bermaydi. Ya'ni Shimoliy Kavkazlik qaroqchilar Aleksandr Makedonskiyning dubulg'asini qayerga yashirganini qiynoqlarga qaramay aytmaydi. Shu bilan uning izi tarixdan yo'qoladi. Va shuni alohida ta'kidlash lozimki, hali bugungi kunga qadar topilgan emas. Sizu biz 1971-yilning 13-dekabr kuni rejissyor Aleksandr Seri tomonidan suratga olingan Omadli jentelmenlar filmi orqali tomosha qiladigan Makedonskiyning oltin dubulg'asini Sovet Ittifoqi hududidan arxeologlar tomonidan topilishi aks etgan sahna esa bu kino ijodkorlarining ijod mahsuli xolos. Ushbu filmda qatnashgan o't o'chiruvchilarning dubulg'asidan shohlar yopishtirib ishlangan dubulg'ani bugungi kunda Mosfilm muzeyida saqlanishini eslatgan holda mavzuga yakun yasaymiz. Umid qilamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olam bilan qoling. Siz umuman kutmagan kerakli tarixiy ma'lumotlar hal oldinda.